30 mart kuni soat 15:30 larda o'tkazilgan tezkor tadbir davomida buxoro tumani urganchixona qishloqda yashovchi 1988 yilda tug'ilgan ayol muqaddam o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining 135 moddasi 2 qismi bilan sudlangan bo'lsa-da, mijoz sifatida borgan erkakning jinsiy aloqa qilishi uchun g'arazli va boshqa past niyatlarda moddiy manfaatdor bo'lish maqsadida bir ayolni topib berib buning evaziga undan 500 yuz ming so'm naqd pullarni olib qo'shmachilik jinoyatini sodir etganligi aniqlangan ikkinchi holatda esa ikki ming yigirma uchinchi yil birinchi aprel kuni soat taxminan o'n sakkizu nol nollarda o'tkazilgan tadbir davomida vobkent tumani chorboqkent mahallasida ro'yxatdan o'tgan bir ming to'qqiz yuz sakson birinchi yilda tug'ilgan ayol o'zi istiqomat qiladigan buxoro shahar mustaqillik ko'chasidagi g'arazli va past niyatlarda moddiy manfaatdor bo'lish maqsadida ikki ayolni mijozlar bilan jinsiy aloqa qilishlari uchun shart sharoit yaratib berib buning evaziga to'qqiz yuz ming so'm naqd pullarni olib oshaxona tashkil etgani fosh etildi mazkur holatlar yuzasidan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining bir yuz o'ttiz birinchi moddasi to'rtinchi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib hozirgi kunda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda